тілдарға міне чалы құшыға ауаз беремін сол қазір қанақа түгейді осы бірінші сериалда ке түгейді ме бәрі ме ол басқаша түгейді ме қанақа қазір айтмай ма чүнки біз оператив дубляжда хоп қарайын қазір сіз бәрібір бахонелер топасыз MTV шоу дастурыда айтасыз ме оны көрсетуді жоқ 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 келін бұны тамошабинларни ўзларига қолдирайлик. Мен кўндираман, гапириб беринглар, жонқуш ҳақида ҳамма қанақа тугашини ҳам. MTV шоу дастурининг бугунги меҳмони дубляж артисти Дилдора Бекжонова. Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar. MTV show dasturining yangi sonini sizlarga taqdim etish uchun Doston aka hamma ishlarni bir chekkaga surib yetib keldilar hozir. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, hammangizga xayrli kech. Xonadoningizda yana bir bor MTV show ko'rsatuvi mehmon. Doston aka, siz ham ko'zga ko'ringan san'atkorsiz-da, yulduzsiz desak ham bo'ladi. Rahmat. Ya, nimaga menga rahmat? Mani mehnatim singmagan-ku unga. Endi baribir. Yulduz duvatganingiz uchun rahmat. Sizni ham paparatsiyalar kuzatib yuradimi orqangizdan? Yo'q. Ertalab nonga chiqqaningizda chiq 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 Doston nonga chiqdi, Doston non oldi, Doston ham non yerkan. Mani mamaratsiyalar kuzatib yuradi. Qanaqa? Mahalladagi onaxonlarmi? Onaxonlar, qariyalar. Doston chiqdi, Doston bugun uydan chiqdi, demak kecha vaqtli kelgandimi? Yo, gap shundaki, Harry Potter filmi yulduzi Daniel Radcliffe paparatsiyalar joniga tekkanidan ularga tushuntirgan, akalar orqamdan yurmanglar, tushunmaydi. Akalar yurmanglar orqamdan, yana tushunmaydi. Ko'chaga ham chiqib kelmay qoptimi bechara? Ha, bechara keyin yaxshi yo'lini topibdi. Paparatsiya nimani qidiradi? Qanaqa kiyimda chiqdi bugun? Nima uchun chiqdi bugun? Kim bilan chiqdi bugun? Shuni rasmga oladi faqat. Kim bilan uchrashyapti, nima qilyapti? Aka nima qildilar? 6 oy davomida bir xil kiyimda ko'chaga chiqib yuribdilar har kuni. Ha. Bir xil joyga borib, bir xil joydan qaytib ketyuribdilar har kuni. Ataylab. Ataylab. Ana bechiralik keladi. Rasmlar bor-ku endi bizda. Nimaga oldik buni? Dile degan. Ertaga yana shu ahvol, ertaga yana shu ahvol. 6 oy deganda hamma paparatsiyachilar tinch qo'yibdi. Bo'ldi. Bizda O'zbekistonda nima paparatsiya yo'qligini endi tushundim. Tushundingmi aka? Nimagaligini aytaymi? Nimaga? Bizning san'atkorlarimiz to'g'ri uydan chiqib turib, to'yga borib qaytib kelaveradi. Uyga o'shanga hech qiziq joyi yo'q. Hech qiziq joyi yo'q. Hech qiziq joyi yo'q. Qaramaydi bizaga. Birortasi bir bunday tushib nimadir qilganini ko'rmaysizda? Yo'q, foydasi yo'q. Bizani san'atkorlar ko'rganmiz to'yga kirib kelishini. Xuddi 4 ta 5 ta odami bor. Misol uchun Munisa Rizayeva to'yga keladigan bo'lsa 4 ta 5 ta odam bor. Xuddi Munisa Rizayevani garogoginga o'xshaydi ular. Ashulasi tayyorlab turadi, yugurib olib kiradi, aytdi, kutib turadi mana bu yerda. Aytib hali ashulasini oxirgi kupletini tugatmasdan yana boshqa paket kiydirib ochib ketadi. Ochib ketadi. Keyingi to'yga olib borishga xuddi garogoginga. Paparatsiya ham ulgurmaydi. Ulgurmaydi. Shuning uchun umuman chalg'imasdan faqat haqiqiy informatsiyani tomosha qilish kerak. MTV show yaxshi kayfiyatni sizlarga ulashish uchun tayyormiz. Boshladik, mazza qiling, marhamat. Demak, 6 oy davomida bir xil kiyingan Daniel akadan biz dunyodagi eng qimmat tufliga o'tamiz. O'sha Daniel kiyganmi? Yo'q. Unga umuman aloqasi yo'q. Shunchaki dunyodagi eng qimmat tufli. Qari nech bo'lgan? Amaki, tog'a, akalar, agar kenayim bilan ko'rayotgan bo'lsangiz bu ko'rsatuvni bitta choy damlab keling deb chiqarib yuborganingiz ma'qul, chunki hozir gap tufli haqida ketadi. Hop, tufli ayollarnikimi? Eng qimmat deyapman-ku, ye. Erkaklarning ham tuflisi eng qimmat bo'lishi mumkinmi? Bo'lishi mumkin. Lekin undan ham qimmatroq baribir yana bitta ayollar tuflisi bo'ladi. To'g'ri, uni ustiga tosh qo'yib qo'ysa bitta qanaqadir qimmat baho shu bilan qarabsanki o'tib turibdi. Ha, xuddi shunaqa hozir o'qib beraman. Chunki
ayollar tuflisi olingandan keyin qaytimga berilgan pulga erkaklar tuflisi olinadi. Bizarmi? Iloji yo'q. Qani o'qingchi qanaqa ekan bir qiziq. Har doim qanaqa bo'ladi mana. Ayol kishi bozorga chiqadi, o'ziga narsa oladi, bolalarga narsa oladi, hammaga, uydagilarga hammasiga kiyim kechak oladi-da, bitta bir juft paypa olib keladi eriga. Endi shuni aytmoqchiman. Yoki dastirmol. Ha? Yoki dastirmol. Ko'ylak ham bo'lmasin, shuni ham 10 millionini sarfladik-ku. Shu. Xullas, dunyodagi eng qimmatbaho tufli Dubayda taqdim qilindi. Qayerda yana bo'lishi mumkin. Dubayda brilliantlar va oltin bilan bezalgan narxi 17 million dollar turuvchi ayollar tuflisi namoyishga qo'yiladi yaqinda. 17 millionga ham tufli kiyadimi? Oyog'ing singur. Brilliant va tillalar bilan, oltin bilan bezatilgan. Uni kiygandan ko'ra oyog'ini sindirgani yaxshi emasmi? Tasavvur qiling, mana shu tuflini avtobusda kimdir bosib olsa. Bir 1 millionlarga tuzalib ketadi singan oyog'i ham. Yangi oyoq beradi 1 millionga. Yangi Panasonic oyoq bor. Tanlab olasiz. Yo'q, 17 million dollar turadigan tufli. Qayerga kiysa bo'ladi uni? Ya endi Mirshakar, uni oyoq bosadigan joyda kiymaydi, uni kiygan odamchi. Kiyib yotmasa kerak? Ya endi baribirda. Masalan, avtobusda yurmaydi u odam. Hayotda o'zining mashinasi bo'ladi shaxsiy. Odam ko'p joyga bormaydi, yonida o'sha aytganingizdek atrofida bir anaqalari bo'ladi, qo'riqchilari bo'ladi. Chetga olib turadi hammani, o'rtadan yurib boradi. Menimcha qo'riqchilari o'rtadan yurib ham bormaydi. Ikkita qo'riqchi ikkita qo'ltiqdan shunday ko'taradi, top kirib qo'yadi. Shunaqa 17 millionda yurmasa ham bo'ladi o'zi, rostdan. Ha, ko'tarib olib kirib qo'yadi. 17 millionlik tuflida turadilar opa faqat. Turadilar. Turadilar. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Xayrli, shik ko'tarib olib kirib ketishdi. Xo'p, endi u bitta donami yoki har xil nimalarda bormi? Dunyodagi eng qimmatbaho poyafzal deb e'tirof etilayotgan ushbu tufli 15 karatli ikkita brilliant hamda 236 ta maydaroq qimmatbaho toshlar bilan bezalgan. Bir nusxada ekanda, demak. Bir nusxada. Bir nusxada namoyish uchun yaratilgan. Men uyimga welcome yozilgan gilamchalar bor-ku. Xush kelibsiz. Ha. O'shani sal qimmatroq olib qo'yganman-da. Haligacha ustidan xatlab gilamga yechasmi oyog'ingiz? Xatlab o'taman-da haligacha ustidan. Gilamga yechasiz oyog'ingiz. Yo, gilamgacha oyog'ini yechib gilamdan sekin xatlab o'taman, chunki 50 ming so'm oyoq osti qilmay deyman-da. Ha. Bu 17 million dollar. Mayli. Ana endi bemalol kinayim chaqirsangiz bo'ladi, ekranga yaqinroq kesildilar. Endi unaqa narsalar haqida. Ay yo'q, to'xtang, to'xtang. Xitoylik ayol sement qoplaridan o'ziga nikoh ko'ylagi tikdi. Chaqiring, hamma o'zga boshqatdan eshitaramiz. Ha, chaqiring, chaqiring. Chaqiring, kinayimni ham chaqiring, qizlaringizni ham chaqiring, uzatadigan qizingiz bo'lsa ularni ham chaqiring. Uylantiradigan o'g'lingiz bo'lsa ularni ham chaqiring, yaxshi yangilik. Xitoylik ayol sement qoplaridan o'ziga xos nikoh ko'ylagi tikdi, azizlar. Shunaqasi ham bo'lar ekan. Mashi zo'r bo'pti lekin. Lekin oyog'ida 17 million dollarlik tufli. Ha, yo'q. Endi bor pul tufliga ketganda aka. 28 yoshli Chan Lili o'ziga nikoh ko'ylagi tikish uchun 40 ta bo'sh sement qoplaridan foydalangan. 40 ta qop, bu bitta qopning tepasini teshib, ikkita yonini teshib kiyib olish emas sizga aka. 40 ta qop. Uning aytishicha, unga bu g'oya qurilish bo'layotgan joyda axlatlar uyumini ko'rib qolgandan so'ng kelgan. Qurilish mollari axlatlar uyumidan ilhomlangan Lilining hozirda qallig'i yo'q. Sababini balki tushungandirsiz. Lekin nikoh ko'ylagi tayyor. Ko'ylak juda uzun va kulgili chiqqaniga qaramasdan ijtimoiy tarmoqda e'tiborga sazovor bo'ldi. Ko'rdingizmi, mana sement qopdan qilingan. Endi u o'ylagan, qurilish oldida qarasa, chiqindixonada sement qoplari yotibdi. O'shandan ko'ylak tiksam, turmush o'rtog'im yo'q. O'shatdan biron-bir quruvchi ham chiqib qolar, xotini yo'q deb o'ylaysiz. Bosh qoplarning tagidan-a? Albatta. Yo, boshqa tomoni ham bo'lishi mumkin. Bunaqa ko'ylak tikkan qizni ko'rgan odam birinchi bo'lib nima deb o'ylaydi? Yo, birinchi bo'lib xo'p tushunarli nima deb o'ylaydi. Ikkinchi bo'lib nima deb o'ylaydi? Ikkinchi bo'lib o'ylashi tejamkor qiz ekan. Tejamkor qiz ekan deb o'ylaydi. Uchinchi o'ylashida yana o'sha birinchisini o'ylaydi baribir. Baribir birinchisini o'ylaydi. Baribir birinchisini o'ylaydi. Xullas shunaqa varianti ham bor ekan. Shart emas bunaqa qilish. Aytdik, qo'ydik bir og'iz. Ana endi birinchi yangiligimiz eng qimmatbaho tufli haqida bo'ldi. Ikkinchisi sement qopdan qilingan ko'ylak haqida bo'ldi. Ko'ylak haqida. Biz yangilik emas, reklama o'qib berayotganga o'xshaymiz. Nimaga? Narsalar haqida gapirib yotibmizda. Xo'p, boshqa yangilik bo'lsa ayting bo'lmasam. Yo'q, reklamani qiladigan odamlar o'zi bor. To'ppa to'g'ri. To'ppa to'g'ri. Biz nimaga reklamaga aralashishimiz kerak, to'g'rimi? Reklama Milliy telekanalda, biz esa Sonyani.
TV Show milliy telekanalda davom etadi va endamda biz bugungi mehmonimizni studiyamizga taklif etmoqchimiz. Agarda siz Choliqushi serialini milliy telekanal orqali sevib tomosha qilayotgan bo'lsangiz, bugungi mehmonimiz siz uchun boshqacha bir tarzda qiziqarli bo'lishlari aniq, chunki Choliqushidagi eng bosh qahramonlar ovozida suhbat qurishga harakat qilamiz bugun. MTV Show dasturining bugungi mehmoni dublyaj artisti Dildora Bekjonova, marhamat kutib oling. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Sizni ko'rganimizdan juda ham xursandmiz. Rahmat. Aziz yurtdoshlar, biz bugun mana Choliqushi serialini ko'rib borayotgan bo'lsangiz, to'g'risini aytsam, men ham juda ham zavq bilan tomosha qilyapman desam, mubolag'a bo'lmaydi. Xursandman. U yerdagi bosh qahramonlardan biri Najmiyaxonni taklif qilganmiz. To'g'riroq aytganda, Najmiyaxonga ovoz berayotgan mana aktrisamizni taklif qilganmiz. Mana bugun ularni ovozida bir chiroyli bir suhbat qilmoqchi bo'lamiz. Rahmat. Qaysi serial dediz? Cholning qushi. Choliqushi. Choliqushimi, cholning qushimi? Choliqushi. Choliqushi, Choliqushi deya xullas. Xullas mana. Shunaqangi gaplar. Choliqushi seriali. Cholning qushi emas. Choliqushi men uchun nima demoqchisiz? Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Nima endi bo'ladi sizga? Bir narsa deb bo'ladimi? Undan keyin hozir aytdilar bitta Najmiya. Bilamanimcha undan tashqari yana bir nechta obrazdagi ovoz beryapsiz. Yo'lda Nuriya, Gulmisol hamda yana bitta qiziqarli jihati Kamronga ham ovoz bergan ekansiz. Bolaligiga, o'smirlik davriga? Ha, bolalik davriga. Shunga hayron qoldim. Men hech Kamronni siz ovozi bilan tasavvur qila olmadim-da. Endi aktyordan baribir talab qilinar ekan. O'sha qahramoni qaysi yoshda bo'lmasin, o'sha holatga tushish kerak, o'sha davrga, o'sha yoshiga tushish kerak. Qo'ldan kelgancha ovoz berib kelyapman. Endi buni albatta tomoshabinlar hal qilishadi. Yo, men tomoshabin sifatida aytaman sizga. Haqiqatan men o'ylamagandim, hammasiga bitta odam ovoz beryapti deb. Rahmat. Men o'ylamagan edim. Hozir men ro'yxatni ko'rib hayron qoldim o'zi. Men ham Dostonaga aytganlardek bitta obraz shunga ovoz bersalar kerak faqat deb o'yladim. Unda ham nimadan men bildim. Sizni ko'rib turganim uchun kelib ketganingiz, demak ovoz beryapti deb dedi. Ovozingizdan tanish juda ham qiyin. Rahmat. Qanaqa erishasiz bu natijaga? O'tirib repetitsiya qilasizmi ovoz tanlayotganda? Uning tashqi ko'rinishiga ham bog'liqmi o'ynayotgan aktyorni? Bilasizmi, uni o'zim deb, ya'ni o'zimni u deb, uni o'zim deb tasavvur qilaman. Ana o'shandagina uni ovoziga ham, ichki dunyosiga ham kirib boraman-da. Keyin o'shandan chiqib ketishga qiynalib qoldim. Xo'sh, to'xtanglar, to'xtanglar. Soddaroq qilib bir tushuntiring, nima degani bu? Xo'p, uni tasavvur qildim. Men ham tasavvur qilishga harakat qilaman, lekin o'xshamaydi, ovozim o'zgarib qolmaydi bu narsadan. Bilmadim. Menda masalan shunday. Ko'raman ekranda o'sha qahramonimni, ko'ziga qarayman albatta, chunki ko'z gapiradi. Ko'z gapiradi, to'ppa-to'g'ri. Ko'ziga qarayman, harakatlari, ovoz ohangi, o'zini tutishi, gapidagi ma'no. Albatta, ma'no birinchi o'rinda turadi. Har bir gapimizda hammasini o'sha jamlagan holatda ichiga kirib olishga harakat qilaman. Xarakterini topish kerak-da. Qancha vaqt ketadi mana shuncha narsaga? 15 soniya. Bilmasam, bu ham menga, ham qahramonimga bog'liq. Mana keling, birinchi bo'lib hozir so'raymiz sizdan, qaysi birini? Najmiya. Najmiyaga ovoz tanlashingizga qancha vaqt ketgan? Ko'p vaqt ketmagan, chunki Najmiya o'zim tengi qiz. O'zim tengi, o'zimni ovozimda ovoz berishga harakat qilaman. Hissiyotlarimni chiqarib berishga intilaman. Hozir sizni qiziqtirib qolgan o'sha Kamronning yoshligi, bolaligi obrazi to'g'risini aytsam, biroz qiyinroq o'smirlarga ovoz bermaganman-da. Mana yaqin-yaqindan boshlab ketgacha bo'lgan ovoz u. Bilasizmi, kichkina o'g'il bolalarga ovoz berganman. Qizchalarni ham yaxshi ko'raman, qizchalarga ham ovoz berganman-da. Bir kuni ustozim Bahodir Qosimov, dublyaj rejissori, ertaga bir ishimiz bor, kelib keta olasanmi? Bir kino bor edi, o'smir yoshdagi yigit dedilar. Keyin
mana shu gapni gapirginchi dedilar. Bir gapni berdilar, men shuni qilib berdim. Keyin ha tushsa kerak, tushadi dedilar-da, kelasan dedilar. Xo'p dedim. Kelsam o'smir yoshdagi yigit. Yosh bo'lmasdi. O'smir yoshdagi yigit endi o'ylab ko'ring, uni ovozi, uni gapirish manerasi. Nimaga aynan sizni tanlaganlar, Bahodir aka? Bilmasam. Nega Bahodir aka qo'llarida ko'ra olganlar-da, shuni demaysiz. Balki. Yo, juda ham ko'p dublyaj artistlari bor qo'llarida, haqiqatan. O'shanda qiynaldimlar ham bor. O'shanda qiynaldim. Demak, o'smir yoshga ayol kishini ovoz berishi qiyin ekan. Shuni o'zimda sinab ko'rdim. Yosh bolalarga, mana bolachalarga berish mumkin. 7 yoshgacha. O'sha ovozda nimadir gapiringchi hozir. Men qiynaldim Kamron senga ovoz berganingda. Yo'q, yo'q. Kamronga emas, o'sha kinoga. Haligi oldinga. Ha, burgut boqadida u yigit, u bolacha. Burgut. Ko'rganmisiz? Yo'q. Nomi to'g'risi hozir eslolmayapman. Haligi Scout, Scout deb baqiradigan joyi bor. Xo'sh. Scout bo'ladi-da, o'sha burgutning nomi. O'sha joyi esimda qolgan. Qiynalganman. Hozirgi kunda mana Najmiyaga ovoz berasiz. Bir vaqtda o'zida boshqa kinolarga ham ovoz berasizmi? Albatta. Yoki bitta serialni oldingiz, o'shani tugatmaguncha yo'q, ish olmay turasizlarmi? Yo'q, ish olaman albatta, ishlaymiz. Hozir bugungi kunda mana Sevimli Milliy TV kanalida o'sha choliqushida bandmiz. Bundan tashqari Sevimli Zo'r TV kanalida boshqa serial. Ha, boshqa serialda. Masalan, Sevgi istirobida ishladik. Nihon obraziga ovoz berdim. Uni ketidan Gullar istirobini ishlayapmiz. Hozir Gulru xonim va hozir. Ha, va hozir o'sha Gulru bilan birgalikda uni singlisiga, Chechak obraziga, Pakiza obraziga, xullas shunga o'xshagan ikkinchi darajali qahramonlarga ham ovoz. Men bu savolni nimaga bermoqchimanki, siz boya aytganingizdek, bitta kinoga kelsam dedingiz, o'shanga ko'ziga qarab turib, o'shani ichiga kirib olaman, deyapsiz. Birdaniga misol uchun 2 ta 3 ta joyda har xil xarakterga kirish qiyin bo'lmaydimi demoqchiman-da shu. Har bitta kinoda 3 ta odamga ovoz berib turib, bir kunda 3 ta kinoga ovoz bersiz, bu 18 ta ko'z. Endi boshida qiyin bo'ladi albatta. Boshida qiyin bo'lgan. O'sha tajribaga kelib olish, o'sha vaqt kerak ekanda baribir. Ota-onangizni biz endi san'at darg'alari uni bilamiz. San'atga nima uchun kirib kelganingiz, san'atga nima uchun mehr qo'yganlaringizni ham bilamiz. Sizni nima yetakladi aynan shu san'at yo'liga? Masalan, bor-ku, san'atkor farzandlari boshqa yo'llarni ham tanlaganlar. Bilasizmi, ota-onam umrlari uzoq bo'lsin. Biz 2 farzandmiz oilada. Men va Diyorbek ukam bor. Diyorbek ham hozir o'sha san'at O'zbekiston Davlat san'at va madaniyat institutida drama kino fakultetida. Uzoqqa ketmaganlar. Ha, o'zimizdan ular ham. Mana shu sohani tanladi ukam ham, chunki olmani tagiga olma to'kiladi deyishadi-ku. Ota-onamiz bizni o'sha bank sohasida bo'ladimi yoki haligi iqtisod sohasida bizni ko'proq tasavvur qilishganda shu sohada ishlashimizni. Ko'p san'atkorlar haqiqatan bu farzandlarini boshqa yo'nalishda tasavvur qilishadi nimagadir. Lekin o'sha aurada, o'sha muhitda katta bo'lganimiz sabablimi yoki bu o'sha xudodan berilganmi, ota-onamiz tomonidan o'tganmikin, biz baribir boshqa sohani tanlay olmadik. Men o'zimni tasavvur qila olmayman. Chunki san'atkorlarning ishi o'zgarsiz. Sohasida yo'q, yo'q, yo'q. Harakat qilib ko'rganmisiz? Yo'q. Endi ota-onaning ko'ngli uchun bo'lmaganda. Yo'q, yo'q, yo'q. Ota-onam meni ko'nglimga qarashgan. Albatta, bolani qiziqishini sindirib qo'ymaylik, mehrini so'ndirib qo'ymaylik deb ko'nglimga qarashgan, albatta tanlagan sohamga yo'q deyishmagan. Lekin bilasizmi? Aslida raqqosa bo'lmoqchi bo'lganman. Men hozir qo'rqib turdim. Men aslida matematika fanlar doktoriman deb qolasiz hozir. Yoshligimdan shu bolalik paytlarimda ko'pchilik aytishgan, senda shu tug'ma raqsga bo'lgan qobiliyat bor, tug'ma qobiliyat bor. Shu onangni qornida o'tgan bo'lsa kerak deyishardi. Kichkinalik paytimda teatrda katta bo'lganmiz-ku. Kichkinalik paytimdan o'sha 2-chi qavatda balet xonasi bo'lardi-da. Shunaqa bir doiralarni sadosi kelib turardi. O'sha yerga tortardi meni. Xo'p, o'ynaganmisiz? Albatta. Shu kimdir mehmonga kelsa ham uyda shu mana shu nima deydi, chirpray bo'lib devor nima uyimizni to'rt tarafidan chirpray bo'lib aylanib yurardim. Hozir ham aylana olasizmi?
Hozir ham shunaqa aylana olasizmi? Hozir qiyinroq. Yo'q, lekin albatta. Hozir ham uyda. Jo'shib ketsam, albatta aylana olaman. Bahodir aka juda ham qattiq qo'l rejissyorda. Nechta dublyaj artisti kelgan bo'lsalar, har doim shu gapni endi kimdir ochiq aytadi, kimdir aylantiradi, lekin shu gapni o'zimiz ham yaxshi bilamiz. Shu narsani juda ham qattiq qo'l rejissyorlar, lekin ancha muncha dublyaj artistlaridagi iste'dodni ochib bera olgan insonlar. Ular bilan hozir mana serialda ishlayapsiz. Undan oldin bir nechta filmlarda ishladingiz. Boshqa rejissyorlar bilan ham ishlagansiz. Albatta. Boshqa dublyaj rejissyorlari bilan ham. Bu yoqda ishlash siz uchun, Bahodir aka bilan ishlash siz uchun qiyinroqmi yoki osonroqmi? Bu zavqliroqmi desangiz yaxshi bo'lar. Yo'q, zavqliroqligi aniq, chunki Bahodir aka juda ham xushchaqchaq odam, ular bilan zavqliroqligi aniq. Bo'ladi-yu, misol uchun, ba'zi joyga kelasiz-da, ovoz berdingiz, qiynalmadingiz, charchamadingiz, chiqib ketdingiz. Ba'zan maza qilasiz, lekin charchab chiqasiz. Shunga so'rayman, bu yoqda osonroqmi, qiyinroqmi? Yo'q, yo'q. Oson, chunki albatta yordam beradilar, yo'nalish berib turadilar ustoz bizga. Doim bizni o'ylab turadilar. Seziladi-ku. O'zim otamni yaxshi ko'raman, ustozimni. Ilohim sog' bo'lsinlar, umrlar uzoq bo'lsin. Doim yo'nalish berib bizga, hatto mana faqat ijodda emas, hayotda ham maslahatlar berib, ham ustoz sifatida, ham otadek bir insonda menga. Juda ham xursandman shu inson bilan uchrashtirganiga Xudoyimni. Umuman jurnalistika sohasiga, teleboshlovchilik sohasiga va albatta dublyaj sohasiga qiziqishimga birgina inson sababchi. Va bu inson ham kasbiy. Ha, bu inson ham opam, ham sirdoshim, ham ustozim, ham ideal ayolim. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi, taniqli diktor, hammamizning sevimli insonimiz Dildora Rustamova bo'ladilar. Ular ham ustozim, meni har taraflama qo'llab-quvvatlaganlar, meni opam va qo'llab-quvvatlab kelyaptilar. Chet el filmlarini ovozlashtirish, o'zbek tiliga o'girish bu bitta mavzu. Lekin xabarimiz bor, o'zbek filmlarida o'zbek aktrisalariga ham ovoz bergansiz. Misol uchun Yulduz Rajabovaga ovoz bergan ekansiz. Ha, birinchi marta Asal Shodiyevaga ovoz berganman. 2009-yildan boshlab, mana 2005-yil kirib kelgan bo'lsam, 2009-yildan boshlab menga bosh qahramon qizlarni topshira boshlashdi. Birinchi o'sha uylanish filmida ishladim Asal Shodiyevaga. O'sha sinov jarayonidan bittada o'tib, uni ovoz berib chiqarib berishga harakat qildim. Undan keyin boshlanib ketdi bosh qahramonlar. Juda xursand bo'ldim. 2010-yilda Zarina Nizomiddinovaga qora ko'zga chaqirishdi. Keyin deyarli hamma kinolarida, filmlarida nimaga Zarina Nizomiddinova o'zlariga o'zlari ovoz bera olmas ekanlar? Endi boshlayapti ekanlar eshitishim bo'yicha ovoz berishni. Endi bilasizmi, bitta narsa bordi. Masalan, ekranda rolni aktyor qoyilmaqom qilib o'ynashi mumkin. Lekin kinoni eng oxirgi bezagini baribir dublyaj berar ekan. Eng oxirgi o'sha rangini dublyaj berar ekan, masalan, baqirish, chaqirish yoki qandaydir bir hissiyotga berilib gapirish, ularni hammasini o'sha mikrofon bilan do'st bo'lib ishlash kerakda. Mikrofonni his qilib, qahramonni his qilib ishlash kerak ekanda. Ustozlaringiz haqida ozgina gaplashdik. Turgan gapki, bundan boshqa ko'pchilikdan baribir nimalardir o'rgangansiz. Albatta. Ish jarayonida, hayotda o'zi umuman. Shuning uchun doston aka aytganlaridek minnatdorchilik bildirishingiz mumkin. Ha, birinchi kirib kelganimda, shu dublyajga kirib kelgan kunim dedim-ku, uzoqdan dadajon bilan ketyapmiz, uzoqdan bir ayol ko'rindi-da. Cinema Market studiyasi bo'lardi, o'sha yoqqa borishgan birinchi mani. Bir ayol ko'rindi. Soyabon tutib olganlar. Soyabon tutib sekin o'ylanib ketyaptilar. Hayron bo'ldim. Yaqinlashgan sari qandaydir yuragim oshiqib ketyapti-da. Tanish tuyuldi bu ayol menga. Qarasam, barchamizni sevimli san'atkorimiz, taniqli san'atkorimiz, mashhur san'atkorimiz, O'zbekiston xalq artisti, bizni kumush bibiyimiz Gulchehra Jamilova. Yurib ketib gaplashib ketganmizda, o'sha 4-chi qavatgacha chiqib, studiyagacha chiqib, ularga ham maftun bo'lib, gaplariga qarab ketganman, xuddi bir ularni izlaridan chiqib ketgandek bo'lganman-da. Shuni o'ylayman hozir hali-haligacha. Keyin ular kirganlar, ovoz berganlar, ovoz berib ketganlar. Undan keyin bilasizmi, yana bir narsani aytib o'tmoqchiman. Shu tushlik vaqti keldi. Barchamiz o'sha kuni. Tushlik vaqtida hammamiz jam bo'ldik.
rejissyorimiz, ovoz rejissyorimiz, xullas aktyor, aktrisalar, assistentlar. Mana ham o'tiribman endi, birinchi marta kelganman. Tortinib o'tiribman, keyin eshik ochildi-da, eshik ochilib, barbasta kiyingan, bo'lari balon, juda did bilan kiyingan bir erkak kirib keldilar. Kirib keldilar, hamma o'rnidan turib salom berdi. Siz tanimadingiz qani? Men tanimadim. Hayron bo'lib, men o'yladimki, demak o'sha studiyani rahbari bo'lsa kerak, deb o'yladim. Keyin hali joyda assalomu alaykum deb so'rashdik hammamiz. Endi biz o'z studiyada uy oyoq kiyimida yurardik. Sekin tozagina chiroylikkina oyoq kiyimlarni qo'ydilar-da, sekin kirib shpaglarni qo'yib kirib ketdilar ichkariga. Keyin dasturxonlarni yig'ganimizdan keyin, o'sha tushlik tugagandan keyin biz kirdik studiyaga. Qarab o'tirsam qaysidir ovozni menga eslatyapti-da. Quloqimga shunaqa yoqimli tuyuldi shu ovoz. Qayerda eshitganman, qayer kim edi bu? Hayron bo'ldim. Bilsam, bu inson ko'plab muxlislar qalbidan joy olgan, ko'plab seriallarda nima deydi, qalbimizga kira olgan inson ustozimiz Sanjar Sadullayev ekanlar. Ana o'sha xotiralarim orasida bir yorqin xotira bo'lib meni esimda qolgan. Ustozlarni ko'rib ham maftun bo'lganman-da o'sha kuni. Ham san'atga maftun bo'lganman, ham mana shu olamga, bir beg'ubor olamni ko'rib maftun bo'lganman. Bitta savolim bor sizga. Aha, mayli. Cholli qushi. Cholli qushi demaydi oshna aka. Cholli qushi. Nima edi? Cholli qushi. Cholli qushi. Xullas, qaragi, Cameron Faraday'ni kinosida hozir Najmiyaga ovoz beribsiz. Najmiya yomon ishlarni qilyapti borgan sari. Xabaringiz bormi? Hamma xabaringiz bormi? Xabarim bor. Bir gapirib qo'ysangiz bo'lmaydimi bu jarayonda? Endi hammasini aytib bering demayman muxlislarimizga. Men o'zimga ham ko'rayotganim uchun sizdan so'rayapman, qiziq. U yaxshi tarafga o'tadimi yo yo'qmi shuni ayting. Aytmang. To'g'risini aytsam-chi, bizda tezkor dublyajda boshdan oxirga ko'p muxlislar savol berishadi-da, "Shu oxiri nima bo'ladi?" deb qo'yishadi. Tushuntiraman, oxirini bilmayman. Ha, sizlar ham ovoz bergan jarayoningizgacha, o'sha seriyagacha ko'rasiz. Shunaqa, nari borsa 5ta seriya yoki 7ta seriya bo'lsa. Ha, 5ta seriyada sal yaxshi ishga o'tdimi, hali ham o'tmadimi yoki? Endi yaxshilanyapti, xudo xohlasa. Yaxshilanib, sal tarbiya berib qo'yinglar shu qizga. Xo'p, albatta. Doston aka aytdilar deb qo'yamiz. Bo'ldi, shunaqa. Endi ertaga Kamronning o'smirlikdagi ovozi siz aytgan qahramonni urushib qo'yadi. Doston aka aytdilar, o'zingiz bilmaysiz. Ana endi o'yinimizga o'tsak bo'ladi. Ana endi o'yinimizga o'tsak bo'ladimi? O'tsak bo'lmaydi. Demak, Dildorxon, siz hozir studiyamiz markaziga taklif etamiz. Oldindan uzr so'raymiz. Aynan mana shu kayfiyat bizga kerak edi. MTV show davom etamiz. Marhamat. Aziz tomoshabinlar, MTV show davom etadi va biz bugungi mehmonimiz Dildorxonni hozir taklif etamiz va sizga o'yin shartlarini tushuntirib o'taman. Gap shundaki, mana 4ta yoda teshik bor. Juda qiziq. Qarash yo'q ichiga. Ichida nimalardir bor. Hayvonli ham bo'lishi mumkin, hayvonli bo'lmasligi mumkin. Xullas har xil qiziq hodisalar bo'lishi mumkin. Siz vazifangiz jurnalist sifatida endi dublyajda aytib berdingiz, o'tirasiz mikrofon, gapirdingiz, bo'ldi. Endi obraz tanlaysiz, u yog'i tayyorgarlik bor. Aytmoqchi bo'lganim, xalaqit bermaydi hech narsa. Qo'rqitmang. Lekin jurnalist sifatida siz har qanaqa vaziyatda obrazdan chiqmagan holda ma'lumotni to'g'ri yetkazib berishingiz kerak, to'g'rimi? To'g'ri. Demak, hozir shuni sinab ko'ramiz. Siz bizga qo'lingizni mana shu teshikka tiqib, ichida nima borligini aniqlab berishingiz kerak. Tushunarli. Ungacha esa xohlagan mavzuyingizda to'xtamasdan gapirib turishingiz kerak bo'ladi 2 daqiqa ichida. Yo'g'ey. O'zingiz tanlang mavzuni. Jurnalistika borasida ham gaplashamiz. Keling, mana jurnalistika deyapsiz-ku. Bo'ldi, menga jurnalistika sohasi haqida ma'lumot berib turasiz. To'xtamasdan tasavvur qiling, siz leksiyadasiz. 2 daqiqa vaqt sizga, to'xtab qolishingiz kerak emas va har bir teshikda nima borligini aniqlab aytishingiz kerak bizga. Qaysi tomondan boshlaysiz? O'ng tomondan boshlaylik. O'ng tomondan. Vaqt ketdi. Marhamat. Gapirib. Jurnalistikaga qiziqishimga ham albatta o'sha Dildora opa bilan. Xo'sh. Sababchi bo'lganlar. To'xtab qoldi. Chiqarib qarash yo'q. Yo'q, olmaymanmi? Demak, ilon demoqchi edim. Keyingisi demak. Bu ilon. Ilon, bu ilon haqiqatda 100 umr. Mana deb ko'rsatayman. Xo'p. Bunisi qarash yo'q.
Bundan tashqari jurnalistika sohasidagi ustozlarimga ham albatta rahmatimni aytib qolaman. Bu plastilin. To'xtab qolmang. Plastilin. Xo'sh, aniqroq nima? Bodringmi bu? Yo'q. Nima bu? Хорошо. Balki plastilin bo'lmasligi ham mumkin. Demak, hozir jurnalistika qop ketdi bir tomonda. Antistress. Xo'sh, qanaqa? Nima shakldagi antistress? Banan. Banan, to'g'ri. Kiwi. Hozir umuman jurnalistika qop ketdi. Va chuvalchang bu? Nima bu? Baliq tutganmisiz? Bu voy, chuvalchang ko'rinishidagi menimcha jelelar yeyiladigan. To'g'rimi? Gap bo'lsin. Mana haqiqiy jurnalistika. Rostdan to'g'ri, mana haqiqiy jurnalistika hozir. Hali birorta ishtirokchimiz aniq nima qanaqa rangdaligini aytmagandilar. Yo'q. Hammasini haqiqatdan to'pa to'g'ri topib berdingiz. Gap bo'lishi mumkin emas. Bo'ldimi? Yo'q. Hali bo'lgani yo'q. Sizga o'z minnatdorligimizni bildiramiz tashrifingiz uchun va barcha ustozlaringizga ham siz nomingizdan va qolaversa butun Milliy telekanal xodimlar nomidan o'z minnatdorligimizni bildiramiz. Rahmat. Xo'sh tegmasin ijodingizga. Rahmat sizga. Chiroyli gullar, rahmat. Albatta taklif qilganingizlar uchun minnatdorchiligimni izhor etaman. Ko'p gaplarim bor edi. Albatta vaqtimiz chegaralangan. Aytilmay qoldi. Gap ko'pligi bitta mevasi. Biz sizni yana ko'p bora taklif etishimiz mumkin MTV show dasturiga. Lekin yana ko'rishamiz hali dasturda. Rahmat. Salomat bo'ling. Boshimiz osmonga yetdi. Aziz yurtdoshlar, biz esa sizlar bilan xayrlashamiz. Keyingi ko'rsatuvlargacha ovozingizni tutib qoling.